Amerika Qo'shma Shtatlarida shutdown davom etmoqda. AQShni a'lo sudi H4 vizaga tegishli qaror chiqardi. Viza tekshiradigan E-Verify tizimining ishi to'g'rilandi. FBR xodimlarining 25% immigratsion kontrol tizimiga yuborildi. New Yorkni immigratsion sudlarida ICE xodimlari reydlarni kuchaytirmoqda. Charlie Kirkni o'limi ustidan kulgan 6 ta chet el fuqaroni vizalari annuliron bo'ldi. AQShni immigratsion sudlari tizimiga yangi rahbar qo'yildi. Rasmiy ma'lumot. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Bugun 19-oktyabr va odatdagi Uzbek State Newslarini sizlarga taqdim etamiz. Birinchi yangilik New Yorkni immigratsion sudlaridan kelmoqda. Aynan shu sudlarda hozir ICE xodimlari reydlarni kuchaytirishmoqda. Bu degani, aynan shu sudlarga kelib chet el fuqarolar sud tugagandan keyin ICE xodimlariga duch kelishmoqda. Ular hujjatlarini tekshirib, agar shu keyslar yopilgan bo'lsa yoki AQShda qonun tarzida yurishga asoslar bo'lmasa, aynan shu chet el fuqarolarini ICE xodimlari detentionga olib ketishmoqda. Odatdagi New Yorkda bizning vatandoshlarimiz juda ham ko'p. O'shanga ehtiyot bo'linglar va yaqin vaqtda sizda shu immigratsion sudlarda bir qandaydir ishlaringiz bor bo'lsa, nazaringizda tutinglar. ICE xodimlari parkovkadan boshlab sud binolarida ham reyd qilib hujjatlaringizni tekshirishi mumkin. AQShda shu shutdown davom etmoqda. Bu degani AQShni federal hukumatini ishi vaqtinchalik to'xtatib qo'yilgan. AQShni moliya vaziri Scott Bessentni rasmiy ma'lumoti bo'yicha shutdown deb har kuni AQSh iqtisodiyoti 15 milliard dollar yo'qotmoqda. We believe that the shutdown may start costing the US economy up to $15 billion a day. Buni hozir ko'pchilik sezyapti. Siz qandaydir shu hujjatlarni pochta orqali bir qandaydir juda muhim bo'lgan xatlarni kutayotgan bo'lsangiz, shu nazaringizda tuting. Shutdown vaqtida bu hujjatlarni yetib kelishini muddati cho'zilishi mumkin va AQShni davlat vakolatxonalarida siz ishlaringiz ko'rib chiqishi ancha uzaytirilishi mumkin. Siz nima deb o'ylaysiz? Qancha kunda shutdown tugaydi? Kommentariyada yozinglar. Keyingi yangilik shu H1B olgan chet el fuqarolarini oila a'zolariga tegishli. Eslatib o'taman, bundan oldin aynan shu chet el fuqarolarini oila a'zolariga ishlashga haq beradigan tizimga qarshi sudlarga hujjatlar yuborilgan edi Trump administratsiyasi orqali. Bu programmaning oti H4 EAT deyiladi. Aynan shu programma orqali shu H1B olgan chet el fuqarolarini oila a'zolari, bu xotinlari, erlari shu tizim orqali AQShda ishlashga haqqa ega bo'lishgan. Bu tizimga qarshi da'volarni sud ko'rib chiqdi va bu tizimni faoliyatini AQShda davom etishga qaror qildi. Eslatib o'taman, bu tizim bilan asosiy Hind va Xitoy fuqarolarining oila a'zolari foydalanib kelishardi. Ishga ruxsatnomani tekshirish uchun kerak bo'lgan E-Verify tizimi boshqatdan yo'lga qo'yildi. Eslatib o'taman, bundan oldin shu shutdown deb bu tizimning ishi to'xtatib qo'yilgan edi va mana endi ish beruvchilar shu xodimlarni ishga olishdan oldin shu E-Verify orqali ishchilarni tekshirishlari yana shart bo'ldi. Keyingi yangilik FBR faoliyatiga tegishli. Eslatib o'taman, FBR degani bu Federal Bureau of Investigation deyiladi. Aynan shu tizimning 25% xodimlari, eslatib o'taman, bu 13 mingdan sal ko'proq xodimlar endi immigratsion nazorat sohasiga yuborilmoqda va ular bu sohada shu nelegal migrantlarga qarshi ishlashga ICEga yordam berishadi. Bu qarorga asos bo'lganligi albatta Donald Trumpning shu administratsiyasi tomonidan berilgan buyruqlar va hozir shu FBR sohasida ishlab kelayotganlar va FBRda qachondir ishlab hozir pensiyaga chiqqan xodimlar bu vaziyat ustidan o'z da'vosini bildirishmoqda. Ularning so'zlari bo'yicha FBR xodimlarini bunda ishlarga yuborish bu ularning bir a'lo qobiliyatlarini oddiy migratsion sohaga yuborish va bu harakat deb endi AQShda ko'p har xil terrorizm, kiberprestупление va boshqa sohalarda bo'layotgan qonunbuzarliklar kerakli nazoratsiz qolib ketadi. Siz bu haqida nima deb o'ylaysiz? Kommentariyada yozinglar. Charlie Kirkni o'limi ustidan kulgan 6 ta chet el fuqarolarini AQSh vizalari bekor qilindi.
Bu fuqarolarning ichida Braziliya va Germaniya fuqarolari. Bunday harakatlarga asos bo'lganligi ularni shu internet tarmoqlarda o'limga tegishli o'z fikrini bildirganligi. Bu qaror qabul qilingandan keyin AQSh hukumati bir rasmiy bayonnoma bilan chiqdi. Bu rasmiy bayonnomada aytilgan, bizning davlatimizda AQSh fuqarolariga o'lim tilaydigan fuqarolar kerak emas. Shu so'zlar bilan bu fuqarolarning vizalari bekor qilindi. Hurmatli vatandoshlar, ehtiyot bo'linglar. AQSh hukumati sizning shu internetda berayotgan ma'lumotlaringiz, har xil vaziyatga tegishli fikrlaringizni kuzatib kelmoqda. Endi hozir bu harakatlarga yana iskusniy intellekt ham qo'shilgan. AQShning immigratsion sudlarining tizimiga yangi rahbar tayinlandi. AQShning Adliya vazirligi sobiq harbiy polkovnikni Darren Margolinani AQShning immigratsion sudlarining tizimi direktori deb tayinladi. Aynan shu tizim AQShdagi immigratsion sudlarining faoliyatini nazorat qiladi va ta'minlab beradi. Eslatib o'taman, bunday qarorga asos bo'lganligi AQShning immigratsion sudlarida 4 millionga yaqin ko'rib chiqilmagan immigratsion ishlarni qolib ketganligi. Bu degani yangi rahbarning asosiy vazifasi ishni boshqatdan shunday qilib yo'lga qo'yish, bu eski ishlarni ko'rib chiqish va yangi AQShga kelayotgan migrantlarning ishlarini ham tezroq ko'rib chiqish. Xullas, meni fikrim, endi shu immigratsion sudlarining ishi sekin-sekin o'zgarishni boshlaydi va ko'p vaziyatlarda politik ishlari bo'ladimi, shu ubejishiga tegishli yoki boshqa bir statuslarga tegishli da'volarni avtomatik ravishda tezroq ko'rib chiqish tizimi yo'lga qo'yiladi. Sizning ishingiz AQShning immigratsion sudlariga tushganmi? Tushgan bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Vaziyat qanday?